Centra 205 atmosferli motorimizni proyektimiz tugatganmiz. Egalari keldilar Qashqadaryon Nishon tumanidan. Motor ishlab turibdi. Bitta test drive qilamiz endi aka bilan. Bitta haydab ko'ring qani. Bismillah. Bitta nazar qilingchi. Birinchi marta haydab ko'ranglar. Endi gaz pedal jentrani bilan solishtirmaymiz, chunki motor juda baquvvat. O'nga yuramiz bitta bo'ldi. Mazani yurishi. Surishini qarang buni. Posta kabi beradi. Chapga o'tasizam ular. Qalay ashina. Buni endi trassada his qilasiz, vashcha mazza qilasiz. Vashcha bo'ladi. Lekin mamma premier tablo ocharkan, nima bo'lsa, sifr ko'rinishlar boshqacha. Bu premier tablo endi juda boshqacha chiqadi bari. Nima qo'yib yurganlarim? Lekin obязательно bu tabloni qo'ydirish kerak ekan. Bo'lmasa mazza qilmaydi. Turbina motor qo'ydik vodiyga, unga atmosferli tablo qo'yib berdik. Ozgina qimmatli qildik gaziga, qancha qasdan o'zi premier tablo bilan yig'uvdim. Nechta shab keyin atmosferni qo'y. Endi plyonkasini o'zi ishlab tashlaysiz. Bo'ldi inshaalloh. Chunki yangi tabloda bu. Havora qilib olmadim. Aha, nazar o'tib qolsangiz. Manevr qiladigan joylarda posta mazza qilasiz. Rullari ham qanaqadir yumshoqlashgan. Elektron deb yozilgan. Choyni so'ramaydi. Etbetidan moy ham chiqazib yubormaydi. Juda aqlli motor. Prosta mazza qilib haydaysiz. Moyni vaqtida almashtirib tursangiz. Lent mazza qildilar ekan. Zo'r, mashalloh. Tavsiya qilaman. Men o'zim ham bu kishini oldindan kuzatib kelib, xuddi endi mana shu yo'llarni ko'p ko'rganman. Mana o'zimizga ham nasib qilgan ekan. Alhamdulillah. Haydab ko'ryapmiz. O'ta go'zal. YouTube'dan murojaat qildingizlar? YouTube'dan murojaat qildim. Men Instagram'ga kirmasdim, YouTube'dan murojaat qildim. Endi bizani videolar bilasizlar, asosan Instagram'da ketadi. YouTube'ga juda kam video qo'yaman, lekin bu akamiz YouTube'dan ko'rib murojaat qilib keldilar. 20 kunga deb proyektni olib qo'ygan edim. Men 10 kunda ishni bitirdim. 2 kun mashina turdi, egasini kutib. Endi baribir odamda yaxshi yomon kunlar bo'ladi. O'shaning uchun sal plus minusini olib 20 kunni olib qolamiz proyektga, lekin undan oldin ham chiqazib berishimiz mumkin. Lekin baribir 20 kunni olib qolamiz. Murojaat qilsangiz bo'ladi, mashinani linkga topshiramiz dedi. Akamiz Qashqadaryodan Nishon tumaniga qarab ketadi. Aka, mazza qilib haydang. Rahmat. Bizani bitta duo qilib qo'ysangiz bo'ladi. Hamma narsa idealni chotki bo'lgan, faqat haydash kerak mashinani. Faqat bosish kerak. Ehtiyot bo'ladi. Radar ta'sir bo'lish kerak. Tormozga gap aytgan ekan, tavsiya qilaman. Shunaqa ashushingdan udar bo'ldi hozir. Bittada his qildim tormozni. Juda jentraga o'zi ideal tushar ekan shuniki. Yana bispiridovka shunday tushadi.
hozircha perezagkali joylari bo'lmaydi, shunday tushadi ekan to'g'ri. Davay, qiziqarli bo'lsa murojaat qilamiz. Men hozir yana bitta video olaman. Bu mashinaga nima-nimalar qo'yildi va ularning summasi qancha bo'ldi. Kuzatinglar.